Bugungi 8 noyabr sanasida tug'ilgan insonlarga bag'ishlanadi. Duolarga ochib kaflarni, sizga tilab tillo taxtlarni. Yaratgandan so'rab baxtlarni, bugungi kun sabab omadingiz qo'zsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doim nurlarga to'lsin yo'llaringiz, halol darovatlar tutsin qo'llaringiz. Hamisha ehtiyot qilib o'zingiz, dunyodagi eng ezgu tilaklarni bari sizniki bo'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan yiroq qilib, yaxshiga yo'lab, yaqinlar baxtiga sho'x-shodon quvnab, har lahza hayotda omadingiz bo'lsin, tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya Tabriklar TV teleradio loyihasi ijodkorlari chin qalbimizdan sizlarni bugungi ayyom bilan tabriklab qolamiz. Agarda sizni ham aynan shu bugungi 8 noyabr sanasida tug'ilgan yaqinlaringiz bo'lsa, biz ularni tabriklab beramiz. Murojaat uchun 50lik 444 33 11 raqamlariga hoziroq bog'lanib, o'z joyingizni oldindan band qilib qo'yishingiz mumkin. Unutmang, birgina joyli qo'ng'iroq ularning xayolida, hayotida unutilmas butun umrlik xotiraga aylanadi. Tabriklar TV doimo sizlarning quvonchingizni ulashish uchun xizmatda.